bismillahir rohmanir rohiym bismillahi rohmanir rohim ho'p qirq to'qqizinchi raqamda shayxsmi rahimahullohga shunday savol berilgan ekan ramazonni kunduzida bilib turib ya'ni eslab turib yoki esdan chiqargan holatida jimo qilishda hukmi nima nimalar lozim bo'ladi nimalar kelib chiqadi deb turib aytilgan ya'ni bir odam ro'za tutgan bo'ladi masalan endi ana shu odam o'zini ayoli bilan qo'shilib qo'ysa jimo qilib qo'ysa nima bo'ladi ya'ni qo'shilish bor yoki bo'lmasa inson masalan o'zini shahvatini qo'li bilan keltirishi bor mana shunga o'xshagan holat ro'zani buzadi qo'li bilan keltirish buni oldin ham aytib o'tdik mana shu shayx kitobida bo'ldi u ro'zani buzadi lekin jimo qilishchi jimo qilish haqida maxsus bir kafforati bo'lganligi uchun mana shu holatda shayx semin rahimulloh batafsil javob berib aytgan mana bu savolni javobi bizga kerak ho'p aytyaptiki mana ramazonda kunduzda jumo qilishlik xuddi boshqa masalan ro'zani ochadigan narsalarga o'xshaydi agar deyapti endi tafsilotini aytyaptiki insonga ro'zasini ochib yurish muboh bo'ladigan kishi bo'lsa ro'zasini ochiq holatida jumo qilsa bo'laveradi masalan ba'zi odam safarda yoki kasal bo'ladi ro'za tutmasa bo'laveradi u odamlar endi ro'za tutmasa bo'lavergandan keyin endi jumo qiladigan bo'lsa ham bo'laveradi hech narsa emas u odam ro'za tutib olgan bo'lsin yoki bo'lmasa ro'za tutmagan bo'lsa farqi yo'q chunki kasal odam o'zi ro'zasini ochishlik bilan ma'zurda uzrlik yoki safardagi odam masalan tasavvur qilingki safarga odam bir odam chiqib ketgan u ro'za tutib olgan endi ro'zani oxirigacha ekizishi unga vojibmi desa ro'zani o'zi vojib lekin ana shu odamga ro'zani oxirigacha yetkizishligi vojib emas ya'ni farz ayim emas tushunarlia endi u odam safarda bo'lganligi uchun ro'zasini ochishi joiz safarda bo'lganligi uchun endi mana shu safarda bo'lganligi uchun ro'zasini ochish joiz bo'lyaptimi ha joiz bo'lyapti demak safarda bo'lganligi uchun ro'zasini ochish joiz bo'ladigan bo'lsa unga jimo ham joiz bo'laeradi ro'zasini ochishga kiradida lekin ro'zasini ochib qo'ysa qazosini qilib beradi lekin bu holatda kafforat yo'q ho'p endi bir odam bo'ladiki ro'za tutishi farzi ayim bo'ladi masalan muqim odam muqim odam ro'za tutishi kerak kasal bo'lmaslik kerak bularni oldin ham aytib o'tildi ho'p mana shunaqa odam agar esdan chiqarib jimo qilib qo'ysa ya'ni jimo qilsa ro'zani buzishini esdan chiqargan bilmaydi esdan chiqib qolgan o'zini ayoli bilan qo'shildi yoki bilmaydi o'zi hukmni ya'ni qo'shilsa ro'za buzilishini bilmaydi nima bo'ladi desa u odamga bu holatda hech narsa yo'q lekin qazo qilib beradi ro'zasi buziladi endi shayatyapiki u odamga hech narsa yo'q chunki ro'zador odamni jimo qilishi agar esdan chiqarib qo'ygan bo'lsa yoki bilmaydigan bo'lsa ro'zasi o'zi buzilmaydi bilmay nima qilgan bo'lsa agar bilmasa deyapti tushunarlia hozir men buziladi deb turib aytdim chunki ba'zi ulamolarni so'zi bu yerda shayx sami rhlo o'zini so'zini mana aytyapmizki shayx u buzilmaydi deb turib aytganlar ho'p agar bilib turib eslagan holatda jimo qiladigan bo'lsa ya'ni bir odam biladiki ro'zasini buzadi mana shu jimo qilishi o'zini ayoli bilan qo'shilsa er xotinni muomalasini qilsa ro'zasini buzilishini biladida baribir qiladi u odam qilsa nima bo'ladi desa beshta narsa kelib chiqadi birinchidan gunohkor bo'ladi ikkinchidan mana shu kundi ro'zasi buziladi uchinchidan u odam endi ana shundan keyin xuddi o'zini ro'zadorga o'xshatib yurish kerak imsok qilib yurish kerak beshinchidan to'rtinchidan qazo lozim bo'ladi ya'ni bir kuniga bir kun tutib berish kerak beshinchidan kafforati ham bor kafforatlari nima deb aytiladigan bo'lsa o'zi asli bitta qulni ozod qilish kerak hozir qulchilik zamoni emas qulni o'zi yo'q endi qul yo'q bo'lgandan keyin ikki oy ketma ket ro'za tutib beradi agar qodir bo'lmasa oltmishta miskinni taomlantiradi chunki bu mashhur hadisda kelgan abu xarara roziyallohu anhuni hadisida bir kishi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga kelib aytadi ramazonni kunduzda men ro'zador bo'lgan holatimda ayolim bilan qo'shilib qo'ydim deganda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam shunda kafforatni hislatlarini aytib beradi ya'ni kafforatni uchta ya'ni nimasi bor kafforati bor deb turib aytib berganda bittasi mana qulni ozod qilishlik degan keyin odam men buni topmayman deb turib aytgan ya'ni topolmayman qulni ozod qilishga pulim yo'q deganda rasululloh bo'lmasa ikki oy ketma ket ro'za tut degan bunga ham qodir emasman deganda bo'lmasa oltmishta miskinni taomlantir degan bu odam unga ham qodiremasligini ya'ni nima qiladi ishora qiladi mana shu hadisni bizga mana shu yeri kerak demak inson yo'q hozirgi kunda mana oltmishta miskinni to'ydirish kerak yoki ikki oy ketma ket ro'za tutib berish kerak bo'ladi yo oltmishta miskin to'ydiradi yoki ikki oy ketma ket ro'za tutib beradi demak mana shu kafolati agar sharti bor qaysi bir kishi o'zini ayoli bilan bilib turib qo'shilib qo'ygan bo'lsa ba'zi ulamolar mana hambaliy mazhabida bilmasa ham u odam gunohkor bo'ladi va nima qiladi degan kafforati lozim bo'ladi degan ba'zi ulamolar yo'q bilmaydigan bo'lsa qazo ro'zasi buziladi lekin kafforati yo'q deb turib aytgan lekin rojihrog'i mana shu shayx so'zi bir odam ayoli bilan qo'shilish ro'zasini buzilishini bilmaydigan bo'lsa ayoli bilan qo'shilsa qo'shilgan bo'lsa bo'ldi uni ro'zasi buzilmaydi kafforat ham lozim bo'lmaydi qachon agar esdan chiqarib qo'ysa yoki bilmasa ho'p hadisni davomida rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganki bu hadisni davda roviy aytganki yana bir kishi keladi keyin payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga bir yashichalar xurmo olib kelinadi rasululloh aytadiki buni olgin sadaqa qilib borgin deganda ya rasululloh mendan ko'ra o'zimdan ko'ra faqirroq bo'lgan odamga sadaqa qilaymi degan ollohga qasamki mana shu ikkita tog'ni o'rtasida meni uyimdan xonadonimdan ko'ra kambag'alroq bo'lgan hech qaysi bir xonadon yo'q deydi eng kambag'al odam menman deganda rasululloh kulib yuboradi hattoki u ichkaridagi oziq tishlari ko'rinib ketadi shunda aytadiki bor bo'lmasa o'zingni ahlingga taomlantirib yolgin deb turib aytgan ya'ni shu darajada faqir bo'lganligi uchun bunaqa odamlar soqit bo'lganligini rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytganlar vallohu alam